네, 안녕하세요. 저는 대구대학교에서 근무하고 있는 국제처 근무하고 있는 박동원이라고 합니다. 여러분들 오늘 만나 뵙게 돼서 반갑고요. 한국의 대구대학교에 대해서 오늘 많이 알아가는 시간 되었으면 좋겠습니다. 반갑습니다. 안녕하세요. 만 대구 университетидан Пактоон сонсоним боламан. Силар билан бугун таанышып турганымдан хурсанман. Бүгүн университетибиз хакында көп маалыматтарды билип кетсеңер хурсан боламан. Дале. Мен өзүм Daegu университетте окуп, харижи талабаларга ассистент болуп иштейтиган Дилбар боламан. Бүгүн презентацияны алып, силарга университетибиз хакында маалымат беришке аракет кылам. Yes, Monsignor. 이제 시작하시면 돼요. Презентациямыз башыда университетимиз хакыда кыскача видеону көрсөтүп атабыз. Thank you.
Ko'rganingizdek, o'qishimizda kampusi juda ham keng va juda ham chiroyli. O'qish stressi bilan chiqqandan keyin kampusni chiroyliligiga hamma stresslar yozilib ketadi. Endi o'qishimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'taman. Bu universitetimiz kampusidagi chiroyli joylarni suratlari desa bo'ladi. Bu universitetimiz maydonida joylashgan. Universitetimiz katta qilib nom yozib qo'yilgan. Ko'p talabalar birinchi kelgan o'sha yerda rasmga tushib qolishadi. Hali tez o'tib ketib qoldi. Universitetimiz 1569-yilda barpo etilgan bo'lib, unda ko'pdan ko'p fakultetlar bor. Hozirga kelib 93 ta fakultetimiz bor. Bu universitetimizda eng katta binosi hisoblanadi. Pungan deb aytamiz. Universitetimiz Koreyaning eng chiroyli universitetlarining ichida 10 taligiga kiradi. Maydon ham juda ham keng. Bundan tashqari universitetimizda nogiron talabalar uchun ham fakultetlar mo'ljallangan. Dam olish maydonchasi, orqasidagi bino yotoqxona. Slaydimiz ozgina sekin o'tyapti. Shuning uchun uzr so'rayman. Dam olish maydonchalari, tashqarida bemalol o'tirib dars qilishlari ham mumkin.
Ziyo xalqaro liderlar. Bu yerda ko'rsatilgan narsalar universitetimizda kirganlaringda olishlari mumkin bo'lgan grantlar hisoblanadi. Birinchisi, agar topik 6-chi bosqich bo'ladigan bo'lsa, 4 yillik to'liq stipendiya beriladi va qabul to'lovi ham stipendiya asosida to'lanib beriladi. Qabul to'loviga ham to'lash shart emas. Topik 5-chi bosqich bilan kiradigan bo'lganda, 2 yillik stipendiya beriladi. Topik 4-chi bosqich bilan kirganda 1 yillik stipendiya, ya'ni 2 semestrga stipendiya olishlari mumkin. Topik 3-chi bosqich bilan kirganda 1 semestrlik stipendiya beriladi. Bu stipendiyani 4 yillik bo'lgan holda yoki 2 yillik, 1 yillik bo'lsa, har semestrda olishlaring kerak bo'lgan kreditlar bor. Ya'ni 12-chi kredit minimal kredit hisoblanib, uni olishlaring kerak va tanlagan fanlaringdan baholaringning ichida F bo'lmasligi kerak. Va o'rtacha ballaring 3-u 5 dan oshgan bo'lishi kerak yoki 3-u 5 da bo'lishi kerak. Shundagina 4 yillik granti saqlab qolish mumkin. Agar 1 yillik stipendiya bilan yoki 1 semestrlik stipendiya bilan kirgan o'quvchilar keyinchalik yana stipendiya olishlari uchun GPA asosida stipendiyani registratsiya qilib, shuni olishlari mumkin bo'ladi. Bu qanday stipendiya? Har semestrda o'qigan fanlarini baholariga qarab beriladigan stipendiya. Ya'ni bu yerda ko'rsatib qo'yilgan GPA asosida stipendiya deb eng maksimal baho 4 u 5 hisoblanadi. 4 u 2 dan 4 u 5 gacha bo'lsa baholaring 100% kontraktni o'qishni o'zi qoplab beradi. 4 dan 4 u 19 gacha bo'ladigan bo'lsa 70% kontraktni qoplab beradi. 3 dan 3 u 99 gacha bo'ladigan bo'lsa 50%ini 2 dan 2,5 dan 299 gacha bo'lsa 30%ini 2 dan 2,5 dan past bo'ladigan bo'lsa kontraktni o'zlaring 100% to'lashlaring kerak bo'ladi. Lekin meni bilishim bo'yicha bunaqa stipendiya faqat bizning universitetimizda mavjud. Qaysi universitetga borsa ham 100% stipendiyani GPA asosida olish mumkin emas. Endi boshqa o'qishda o'qib turib, biz o'qishimizga o'tkazgan talabalar. Ya'ni perevod bilan kelgan talabalar bo'ladigan bo'lsa, topik 6-chi bosqichi bo'ladigan bo'lsa, 2 yillik to'liq stipendiya beriladi va bunda ham qabul to'lovi 100% o'qish to'lovi, o'qish tarafdan to'lab beriladi. Topik 5-chi bosqichi bo'ladigan bo'lsa, 1 yillik to'liq stipendiya beriladi. Bunda ham boshida boshlagan shinipseng deymiz, yangi o'qishga kirgan o'quvchilar shular bilan bir qatorda GPA 3 u 5 dan, ya'ni o'rtacha balli 3,5 dan baland bo'lishi kerak. Tanlagan fanlarida F bo'lmasligi kerak va fanlarini kreditda 12 dan kam bo'lmasligi kerak. Topik 4 bilan yoki 3 bilan kirgan talabalar uchun yuqorida aytib o'tganimdek, yana GPA orqali grant olishlari mumkin. DU universitetimizning til kursi talabalari uchun yoki DU topik deymiz, o'zimiz o'qishimizni til imtihonini topshirgan talabalar uchun beriladigan stipendiyalar. 6-chi bosqich bo'ladigan bo'lsa, 6-chi til bosqichi talabasi 1 semestrlik 100% grant olishi mumkin. 5-chi bosqichni bitirgan 80%, 4-chi bosqichni bitirgan 60%. 3-chi bosqichni bitirgan 50% stipendiya olishi mumkin. Agar universitetimizga kirish imtihoni, ya'ni DU topikda topshirib kiradigan bo'lsa, 1 semestr uchun 40% stipendiya olishi mumkin. Liderlar uchun xalqaro dasturlar. Bu o'qishimizga yana bir yaxshi taraf hisoblanadi. Universitetimizda o'qib turib, boshqa universitetimiz, sizda bo'lgan boshqa davlatdagi universitetga o'qishga ketish mumkin.
Hozirda biz universitetimiz 30 ta ortiq boshqa xorijiy davlatlar bilan aloqasi bor. U davlatlardan bizi universitetimizga kelib o'qiydigan talabalar ham bor va boshqa, ya'ni biz O'zbekistondan kelib o'qiyotgan talabalar ham Koreya emas, boshqa davlatga yana o'qishga borishlari mumkin. Til kursi uchun yoki mutaxassisligini davom ettirish uchun. Slaydimiz ozgina sekin harakatlanyapti, shuning uchun ozgina kutib turishlaringizni so'rayman. Ishga qabul qilishni qo'llab-quvvatlash dasturlari. Biz universitetimizda o'qiyotgan talabalari keyinchalik ishga joylashishlari uchun qo'llab-quvvatlash dasturlari mavjud. Ya'ni dam olish kunlari, mehnat lagerlari bor. Kanikul paytida borib, o'zlari mutaxassisliklaring bo'yicha malaka oshirishlari mumkin. Har bir fakultetda o'zining shunaqa dasturlari bor. Mehnat yarmarkalari, boshqa shaharlarda o'tkaziladigan, например, stolitsada o'tkaziladigan mehnat yarmarkasiga universitetimiz tarafidan har yili talabalarni to'plab oborib kelinadi. Amaliyot dasturlari, boshqa firmalarga borib, amaliyotda registratsiya qilib, amaliyotdan o'tishlari mumkin. Va bundan tashqari, DIU talaba ayollar uchun martaba oshirish dasturlari bor. Buni hammasi o'qishga kirganlaringdan keyin fakultetda beriladigan объявленияларни qarab borsalaring hammasida chiqib ko'rsatiladi. Universitetimizda milliy jamg'arma fondi mavjud bo'lib, bunda hammasi bo'lib 621 milliard milliy moliyaviy loyihalash dasturiga a'zo bo'lingan. Bunda kollej ta'limini rivojlantirish, ya'ni har bir fakultetlarda rivojlanish uchun alohida o'zining jamg'armalari bor. Har semestrdan semestrga o'zlarini ham kesalaring sezasizlar, fakultetda o'zgarishlar bo'lib o'tiladi. Universitetda innovatsiyalarni qo'llab-quvvatlash, san'at va universitetlarni hamkorlik sohasidagi yetakchilari 194 ta. Xalqaro ta'lim sifatini ta'minlash tizimi. Ya'ni bizning universitetimiz shu tasdiqlash jarayonidan tasdiq topib o'tgan. Sport markazi. Universitetimizda o'zining teatri, yopiq basseyn, fitnes markazi, golf maydonchalari bor. O'quvchilar bemalol ulardan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Tibaron 선생님. 네.
이제 그러면 질문으로 바로 넘어가는 게 좋을 것 같아요. 지금 컴퓨터가 조금 잘안 그러니까 이제 질문 받는 걸로 그렇게 좀 해주세요. 네. Hozir slaydimiz ozgina sekin bo'layotgani uchun men qisqacha ko'rsatishga harakat qilaman. Sonsoning majmuaga chuqum namanande alkayo.예. Qantanage. 그냥 중요한 것만 간단하게 하고 질문 받으러 갑시다. Universitetimizda bundan tashqari 4140 ta joy bo'lib, butun keladigan xalqaro talabalarni sig'dirishga joy mavjud. Bundan tashqari universitetimiz o'zini ichida avtobuslari bo'lib, uzoqda yashaydigan talabalarni olib kelish servisi ham bor. Va ko'pchilik qiziqadigan til kursi dasturi. Til kursi dasturi ikki xil mavjud bo'lib, muntazam sessiya uni dollarda hisoblaganda 1100 bo'ladi va qisqa muddatli sessiya bor, u 455 dollar. Muntazam sessiya 1 yilda 4 marta bo'lib, 1 semestr desak bo'ladi yoki 1 yilda 4 ga bo'linib o'tiladigan fanlarda 3 oylik, 3 oydan biri 1110. Bu qabul jarayoni ariza va kerakli hujjatlar topshirganlaringdan keyin hujjatlarni ko'rib chiqiladi. O'qish pulini to'lash uchun hisob fakturani yuborilgandan keyin talabalar o'qishga qabul qilinadi va D4 vizasi bilan kelishlari mumkin bo'ladi. Slayd ko'rsatayotganda ozgina muammolar bo'ldi, uzr so'rayman. Endi savollaring bo'lsa, savol javobga o'tsak bo'ladi. Savollaring bo'lsa, berishlaring mumkin. Ovozlaring ochiq. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Magistratura haqida savolim bor edi. Yosh chegaralangan deb eshitgandim. O'shani bilsam bo'ladimi? Aniq necha yoshgacha magistraturaga qabul? Bakalavrni bitirgan bo'lsangiz, magistraturaga yosh cheklanmagan. Bakalavrga 25 yoshgacha qabul qilinadi. Magistraturani yosh cheklanmagan. Bakalavr diplomingiz bo'lishi kerak, lekin magistraturaga topshirish uchun. Aha, rahmat, tushunarli. Arzimaydi, sog' bo'ling. Alaykum. Vaalaykum assalom. Dutopik degan narsa haqida eshitganman-da universitet deyilardi. O'shani o'zimiz agar topshirmoqchi bo'lsak, qanday yo'llari bor? Dutopik imtihonnimi? Dada. Dutopik imtihonini topshirmoqchi bo'lsangiz, biz universitetimizga mailiga so'rovnoma jo'natsangiz, biz Dutopik imtihon qayerda bo'layotganini aytamiz. O'sha adresga borib, hujjatlarni topshirib, Dutopikdan o'tsangiz bo'ladi. Rahmat. Sağ olun. Universitet bilan boshqa aloqalar uchun universitetda o'zini home page'ga kirsalaring maili bor. Shu mailga yozsalaring bo'ladi yoki men hozir oxirida sizlarga mailni ochib qo'yaman. Ko'rishlaring uchun shunga murojaat qilsalaring bo'ladi.
Shu yerda pastda ko'rilgan mail, ko'rsatilgan mailga murojaat qilishlari mumkin. Yana bitta savolim bor. Siz ozgina bo'linib kelyapti, qaytarib yubora olasizmi? Hozir o'chib qoldilar. Bu yerda yozilgan savollar bor edi. Bakalavrga ichki imtihon bilan topshirsa bo'ladimi? Topiksiz. Diyu topikni aytayotgan bo'lsangiz, o'sha biz ichki imtihonimiz hisoblanadi. Ha, hali aytganimdek, bakalavrga ham diyu topikdan o'tgandan keyin kirsalaring bo'ladi bemalol. Bunda bir semestr uchun 40% stipendiya olishlaring mumkin. Pastda ko'rsatilgandek, diyu topik bilan ham bemalol kirsa bo'ladi. Магистратура учун английский знания уровня керема, то есть айс? Факультеты загер, английский факультеты болмаса керемас. Топик кере болады, топик из турдан баланд болыши шарт магистратура кереш учун. Біз университетіміз корей тілден ташқары тілді талап қымейді. Аха, рахмат. Сау болин. Imtihon hozir so'rashibdi, Toshkentda topshirsa bo'ladimi deb. Imtihonni o'zi o'tadigan shahri Toshkentda, Toshkentda topshiriladi. Onlayn topshirish hali u yo'lga qo'yilmadi. Balkim bundan keyin xohlovchi o'quvchilar ko'paysa, onlayn ham yo'lga qo'yilishi mumkin-ku, hozircha afsuski yo'q. Bitta savolim bor edi. Aha. Masha ichki imtihonni Toshkentdan topshirsa, o'sha qaysini qayerdan topshirsa bo'ladi? Ilyano Kuygon Center o'zidami, ili bu Ammo Yuj universitetining ichida bo'ladimi? Qayerda bo'ladi u narsa? Har safar o'zgarishi mumkin-da vaziyatga qarab. Shuning uchun ko'rsatib qo'yilgan mailga savol yuborsangiz, topshirmoqchiman deb adresi jo'natiladi. Keyin qachon bo'lsa ham qayerda bo'lsa ham aytishadi, to'g'rimi? Sanasi, soati, qaysi hujjatlarni topshirish kerakligi va qayerga borib topshirish kerakligi aytiladi. Masha email pochtaga yuborsam bo'ladimi? Ma'lumot qanaqa turganmi? Rahmat. Xo'p, sog' bo'ling. Гуманитарный факультетлар ичида Корея Хангуко Мунхакка деген фан йоналиши бор. Бутта корейс тилида фақат дарслар ўтилади. Лекин буни бир нарсани билишларинг керак. Бу корейс тилини ўрганиш учун эмас. Бу корейс тилини ўрғатиш. Ўзимизда ҳам она тили адабиёт йоналиши бор-ку, худди шунақа йоналиш ҳисобланади. Жавоб бўлдими, тўлиқ билмадим-ку. No Korean language osa Hanguko munhakka bor. Keyin qarayapti, savolim bor edi. Mhm. Mama bakalavr 3-4 kursiga topshirsa bo'ladimi? Men hozir O'zbekistonda Ulsan Tekniknikni bitirganman, 2 yilligini. Mhm. Hozir 3-4 endi Koreyada bakalavrni davom ettirishga o'shanga mana Daegu'ga topshirsa bo'ladimi? Ha, hujjat yo'nalish bo'ladi bemalol. Unda ham o'sha du topikdan o'tish kerak, to'g'rimi? Du topikdan perevod bo'ladigan bo'lsa, boshqa katta kursga kirish ilojisi yo'q. Unda topik bo'lishi shart. 3, 4, 5, 6. Kamida 3-topikingiz bo'lishi kerak. Hozir
ko'rinayotgan bo'lsa, o'sha boshqa universitetdan biz universitetimizga ko'chmoqchi bo'lgan talabalar uchun ma'lumot 3-to'pdan boshlab qabul qilamiz. Lekin ichki imtihon olib ko'rmaysizlar, to'g'rimi? Yo'q, ichki imtihon u faqat 1-kursdan kirayotganlar uchun. Rahmat. Sog' bo'ling. Yana yotoqxona masalasi qanday? Yotoqxona inostran o'quvchilar uchun har safar beriladi. Uni ham universitetimizda hujjatida bor edi narxlari. To'g'risini aytsam, o'zim 100% narxlarini bilmayman qanchaligini. Yotoqxona narxlarini deb shu ko'rsatilgan mailga jo'natsangiz, aytiladi. Yozib beramiz, jo'natib yuboramiz javob qilib. Adashmasam, bir oyiga 200 ming won atrofida bo'ladi. So'ramoqchi bo'lgan narsangiz narx navosimida yoki sharoitlarini ham qiziqqanmi? Yo'q, qandaydir dokument topshirish kerakmi unga yo obligatorni beriladimi chet eldan kelganlar uchun? Uni universitetga kirish hujjatlarini to'ldirayotganingizda o'zi shinchonsosi bor. Imenna nima uchun? Kisuksa uchun. Kisuksasini olaman deb galochkasini qiladigan bo'lsangiz, sizga narxi jo'natiladi. Necha oy qamoqchiligingiz yoziladi. Oldin 6 oy obligatoriy edi, majburiy, lekin bizi talabalarimiz dinimiz sababli ozgina qiynalishganligi uchun ovqat tayyorlab yeyishda bu narsa olib tashlandi. Shuning uchun hozir tanlov, xohlasangiz yotoqxonada yashayman deb tanlaysiz, xohlasangiz o'zingiz boshqa uyingiz bo'ladigan bo'lsa yoki tanishingiz bilan unikida qolaman deb adresini bersangiz ham bo'ladi. Bo'lsa-mi, to'liq javob beraldimmi? Ha, rahmat. Sog' bo'ling. Ne, iyice cilmun da opsimyon, ince maçidoruk hakkeyo. Hoksi da cilmun innen aksen innayo? Kabul. Ne, sonsanim, tamsiman ya, yogi ipak. Kau soru mojibi, onze putto sijakdenenji, murupun haksengi innende, jega chongakkan nalchara bollaso, onze putto. Ipak, neneon 3월 ipak katten geomunen, 11월 말쯤에 자세한 내용이 홈페이지 공지가 될 거예요. 아직 날짜가 결정이 되지 않아서 정확한 날짜를 안내하기 너무 어렵습니다만, 11월 말쯤 홈페이지에 공지될 예정입니다. Bahorgi semestr uchun martda boshlanadigan birinchi semestr uchun hujjatlar qabuli 11-oyda oxiridan, ya'ni noyabrda oxiridan boshlanar ekan. Universitetda saytiga kirib ko'rsalaring, o'zi chiqadi hujjatlari, lekin hozir aniq sanasi yo'q hali debdilar. Agar boshqa savollaring bo'lmasa, shu yerda hozir tugatish taklif qildilar. Oxirgi savolim qoldi. O'zbekistonning bakalavr diplomi bo'lsa o'tadi. Masalan, uchun magistrat O'zbekiston bakalavrini shu yerda o'qiganman, lekin magistraturani Koreyada o'qimoqchiman. Bemalol o'tadi. O'tadi. Topikingiz bo'lsa, hujjatingizni bemalol topshirishingiz mumkin. U universitetiniki o'ta, bu universitetiniki o'tmaydi, unaqa narsa yo'q. Bakalavrda 4 yilligini bitirdingiz, topikingiz bo'lsa, bemalol hujjat topshirsangiz bo'ladi. Aha, agar yo'nalishni o'zgartirmoqchi bo'lsam-chi? Yo'nalishi har xil bu. Yo'nalish qaysiligiga qarab, universitetimizda yo'nalishlar juda ham bo'linganda, hali aytganimdek 99 ta yo'nalish bor hozir.
Bizi Uzbekistan bo'lsa bitta ku yo'nalishlar kam juda ham bo'linmagan uni ichida. Shuning uchun hujjatingizni topshirsangiz, qaysi fakultetga jo'natmoqchiligingiz, topshirmoqchiligingizni aytsangiz, shunga qarab javob keladi sizga. Bo'lish bo'lmasligi. Aha, tushunarli. Rahmat. Sağ bo'ling. Thank you. 화면에 나와 있는 이메일로 질문을 해주시면 저희가 답장을 보내드리도록 하겠습니다. 보시카 사월라린 보마사 비즈게 베릴겐 вақт тугади, шунинг учун шу ерда тугатамиз. Агар яна бирорта қизиқтирган саволларинг бўладиган бўлса, пастда кўрсатилган мейлга жўнатсаларин, қўлдан келганича жавоб ёзиб юборамиз. 네, 다시 한번 참가해 주셔서 감사합니다. 같나시간라림 우춘 рахмат. Сау болилар. Маълумотлар учун рахмат. Абарсинг.